Mehmondorchilikka boramiz. Ko'rmaganda dasturxonga yopishib ketmalaring, sumsiklar. Bo'ldi, ona, har kuni yigitmanda tutamiz o'zimizni. Hozir magazinga kiramiz. Chupa chups olib ber, кукуруз olib ber, мороженое olib ber demaysizlar, tushunlaringmi? Hop. Oldimga tush. Ey, chekkadan yur, chekkadan, bir-biringga qo'lingdan ushlab yur. E, ona, man katta bo'lib qo'ldan ushlab yurmayman. Ha? Qo'limdan qattiq ushlanglar, chekkadan yur. Oyog'ingni sudramay yur, har ikki kuni tapchika olib berolmayman senga. Yaxshi yuribman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama. Qiliq qilma, qiliq qilma, tushib ketadi hozir shu. Tushmaydi, ona. Onajon. Onajon. Onajon, onajon, kechiring, onajon. Xohlamayapti-ku. Hozir men borib yirtaman shuni. Hozir magazindan yarim kilo vafli bilan ikkita пряник olib chiqaman. Jim o'tirlaring, tushunlaringmi? Мороженое ham oling. Balo olaman, balo olaman. Qisib o'tir dedim-ku. Aka.